Assalomu alaykum. Fortuna psixologiya kanalining a'zolari. Man psixolog Nilufar Yusupovaman. Sizlar bilan bugungi kunda ko'rishib turganimdan bag'oyat baxtiyorman. Bugungi mavzuyimizda armon so'ziga bag'ishlandi. Nega armon? Armon so'zida hamma o'z xotiralari, bolaligi, talabalik davrini eslashadi. Yoshi ulug' insonlar biz yoshlarga ajoyib kunlarini, ajoyib yoshlik davrlarini mehr bilan gapirib berishadi. Lekin baribir siz sezasiz armon. Armoni yo'q inson yo'q bu dunyoda. Biz orzu qilarkanmiz, albatta orzudan keyin armon bo'ladi. Chunki orzularimizni hammasi 100% ijobat bo'lmaydi. Armonni kamaytirishni yo'li bormi? Bor. Faqatgina siz mana shu sehrli so'zni o'zingizda qaytarib yursangiz. Men bu so'zni 3 yildan beri qaytaraman va o'zimning hayotimni qadriga yetaman. Yaratganga shukurlar bo'lsin. Siz ham buni o'zingizda sinab ko'ring. Lekin unutmang, men o'z fikrimda qolaman, siz o'z fikringizda. Siz faqat buni sinab ko'ring. Hech bo'lmaganda bir hafta sinab ko'ring. Misol uchun, armonni kamaytirish uchun. Nega mana uzoqqa bormaymiz? Hamma uni hayotida bo'ladigan holatni gapirib bermoqchiman. Yosh kelin-kuyov turmush qurishdi va ular qanchadir muddatdan keyin ota-ona uyidan uchirma bo'lib chiqib ketish kerak boshqa uyga. Yosh kelin-kuyov o'rtasida farzandlar tug'iladi. Bitta farzand, ikkita, uchta. Lekin ular doimo biz boshqa uy olamiz va ko'chamiz va o'zimiz xohlagandek remont qilamiz degan xayol o'tadi. Sezgan bo'lsangiz, o'sha yosh kelin-kuyov o'sha hayoti esida qolmaydi. Ular kelajakda, orzular kelajagida, o'zi orzu. Albatta ular uy olib chiqib ketishadi. Lekin ular hozir mana bolalik bo'ldi, farzandli bo'ldi. Eslab qolaman deysiz. Rasmlarda yoki telefon rasmlariga eslab qolishga harakat qilasiz. Nima uchun ko'p qaytaramiz? Voy, bu bir pasta juma keldimi? Voy, yaqinda juma edi. Voy, bir pasta men bir yangi yilmidi? Voy, nimaga hozir bir pasta navruz? Xuddi hayot, voy, kunlar bir ham tez o'tib ketyapti, o'rtojon. Kunlar juda ham tez deb o'ylaymiz, lekin kunlar emas. Bizani orzularimiz ham shunaqa tezlashib ketgan. Yoki masalan talabalar birinchi yil o'qishga topshiradi yoki mabodo kirolmay ball yetmasa keyingi yil albatta topshiradi, o'qishga kiradi. Lekin o'sha bir yil davomida to'xta faslni eslab qololmaydi. Chunki fikri zikri o'sha maqsadga qarab intiladi. Hammamiz o'z maqsadimizga erishamiz. Tirishqoqlik kerak. Hammamiz tirishqoqmiz. Hammamiz, siz ham, biz ham biron bir maqsadni ustida tirishqoqlik qilamiz. Lekin faqat shu so'zni unutmang. Bu so'z sizni hozirgi holatingizni ham yaxshi yashashga o'rgatadi. Misol uchun hozir ham ko'pchilik kelajakda yashamoqda. Kelajak degani masalan, tezroq karantin tugasin, tezroq biz ishimizni hal qilaylik, chunki hammaga pul kerak. Menga ham tezroq. A bu narsa baribir bo'ladi, baribir karantin tugaydi. Lekin siz karantindagi holatingizni yaxshi eslab qola olmaysiz, yaxshi yashayotganingizni his qila olmaysiz. Siz hali karantin tugamasdan turib, siz bir oyga yoki bir yarim oyga yoki ikki hafta oldinga yashamoqdasiz. Men karantin tugasa bu ishlarni qilaman, men karantin tugasa bu ishlarni qilaman. Yo'q, doim bu narsani aytganingiz bilan, bu narsani orzu qilganingiz bilan siz har kuni qaytaring 4-5 mahal o'zingiz eshitar darajada. Men bugun hozir shu yerda yashayapman. Men bugun hozir shu yerda yashayapman. Men bugun hozir shu yerda yashayapman. Masalan, men bugun hozir shu yerda yashayapman va sizlar bilan yuz ko'rishib turibman. Demak, men bugun yashayapman. Men his qilyapman. Chunki buni ongim ostidagi muhrladim. Chunki ong shunaqa tez orzular, maqsadlarimiz bilan shunaqa ham tez to'laki, hatto biz uxlaganda ham miya ishlab turaveradi, yaxshilab. Lekin bu narsani muhrlasangiz, sizda armon kamroq bo'ladi. Qanaqadir yaxshi ovqat yeyotganingizda, qanaqadir yaxshi insonlar bilan uchrashganingizda, ko'rishganingizda, yoki mana hozirgi holatimiz, mana karantinda o'tirganingizda ham o'zingizga hozirgi shu kunda ham yashayotganligingizni eslatib turing. Mayli kelajakni, o'zingizni orzularingizni qo'ring, lekin o'zingizni hozirgi kunda yashayotganingizni, qaysi davlatda, qaysi yurtda, qaysi xonadonda yashayotganligingizni doim o'zingizga eslatib turing, yaxshilar. Bu faqat o'zingizga foyda bo'ladi, sizda ko'proq ko'nglingiz xotirjamlik topadi, chunki siz hozir yashayotganligingizni bilasiz. Kelajagini yetmasdan turib albatta bizda asabiylashish boshlanadi. Asabingiz tinchlanadi, ko'nglingiz xotirjam bo'ladi, karantinni yengil o'tkazasiz. Faqat bu so'zlarni kuniga 4-5 marta qaytaring o'zingiz eshitar holatda. Men bugun shu yerda hozir yashayapman. Men bugun hozir shu yerda yashayapman. Yaxshilar.
Rahmat, e'tiboringiz uchun. Yaratganga hamd va sanolar bo'lsin. Bizga va sizga rahmatlar keltirsin. Karantinni yaxshi va tez zerikmasdan o'tkazamiz. Xudo xolisa, sog' bo'ling. Yana ko'rishguncha. Yaxshi dam olinglar.